بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmaqlikni bizlarga farz qilgan Alloh taolaga hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqlikni bizlarga sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, Alloh subhanahu va taoloning muborak Ramazon oyida o'tkazayotgan Ramazon ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqalidir degan unvon ostidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kechagi suhbatimizda til ofatlari haqida so'z ochib, behuda gap so'zlardan ehtiyot bo'lish kerakligi, botil gaplardan ehtiyot bo'lish kerakligi, gapda behuda chuqur ketib, har xil qopiyadosh gaplarni gapiraman deb xayolni boshqa tortish ham musulmonlarning odobidan emasligi, sharmsiz, uyatsiz gaplar aytish, so'kish ham musulmonlarga xos kelmagan narsalardan ekanligi, shuningdek mazah, istehzo, masxara kabi ofatlar haqida gaplashdik. Ular to'g'risida Qur'oni Karimda kelgan ba'zi oyatlarni, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan vorid bo'lgan ba'zi hadisi shariflarni, ulug'larimizdan rivoyat qilingan asarlarni, o'sha ofatlarni asorati qandoq bo'ladi-yu, ulardan qutulish yo'llari qandoq ekanligini suhbatlashdik. Bugun Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda ixlos bilan til ofatlaridan eng kattalaridan biri hisoblangan yolg'on haqida suhbatlashamiz. Yolg'on arabchada kizib deyiladi. Kazaba so'zidan olingan. Bu sidiqni teskarisidir. Lug'atda rostgo'ylikni teskarisi yolg'on deb aytiladi. Ruhiy tarbiya ulamolarimiz, axloq ilmini musulmon bobo kalonlari yolg'onni ta'riflab aytishadi. Ibn Hajar rahmatullohi alayhi aytadilarki, yolg'on bu voqelikka to'g'ri kelmaydigan gapni gapirishdir. Bir gapni gapiradi, u gapni voqelikda tasdig'i yo'q. Shuni yolg'on deyiladi. Boshqa bir imomimiz aytadilarki, yolg'on ho qasddan bo'lsin, ho noqasddan bo'lsin, haqiqati yo'q narsani gapirish yolg'ondir deydilar. Albatta, yolg'on bizning dinimizda juda qattiq qoralangan axloqsizlik hisoblanadi. Til ofatlarining eng kattalaridan biri hisoblanadi. Yolg'on so'z, gap bo'lishi biz uchun ma'lum va mashhur. Balansi yolg'on gapirdi, gapi yolg'on, aytgani yolg'on degan ma'nolarni aytamiz. Lekin ulamolarimiz aytadiki, yolg'on amal ham bo'ladi. Amalda ham yolg'on bo'ladi, deydida Qur'oni Karimdan misol keltirishadi. Yusuf surasida, Yusuf alayhissalomning qissasida u zotni akalari otalaridan qizg'anib, rashk qilib, buni yo'qotmasak otamizni yuzi bizga xoli qolmas ekan deb o'gay ukani oborib sahroda bir quduqni ichiga tashlashadi. Keyin maslahatlashib
otalariga kelib yig'lashib keladiki, ey otamiz, biz o'ynab ketib qolsak, ukamizni, Yusufni bo'ri yeb ketibdi. Siz bizning gapimizga ishonmaysiz-u, ammo mana dalilimiz bor deb Yusufni ko'ylagini qonga bo'yab ko'rsatishadi. O'sha Yusuf alayhisalomning ko'ylagiga yolg'on bir echkini qonini yoki bir hayvonning qonini surtib kelib ko'rsatishlari yolg'on amal. O'zi u odam bo'lmagan, qoni oqmagan, tirik quduqni ichida o'tiribdilar alayhisalom, lekin akalari yolg'on gapga qo'shib yolg'on amal ham qilishdi. Yolg'on amal ham qilishdi. Mana shuni ham yolg'on deyiladi. Yolg'on amalni turi bugungi kunda ham yolg'on gapni turi ko'payganda ko'paygan. Bozorga borib anor olmoqchi bo'lsangiz, qo'shnisini anori yaxshi bo'lsa, bittani soyib ustiga qo'yib qo'yadi anor purush. Haligini ko'rasiz, birortasini yeysizda, bir anoringdan desangiz, o'zini achigan anorini beraveradi. Ana yolg'onni turini ko'pligi. Do'konlarda ham shunaqa ekan. Mana bu misol uchun bir shirinligingizdan bir yeb ko'raychi desa, yaxshisini beradi. Yeb ko'rib torting desa, nariyadagi boshqasidan tortib beradi. Bu ham yolg'on, bu ham gunoh. Gunoh bo'lganda ham katta gunoh hisoblanar ekan. Yolg'on o'zi aslida iymonsizlikni alomati hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi. Alloh Qur'onda 167 oyatda yolg'onni yomonlagan. Turli holatlarda bayonini qilgan. Shu kazaba o'zagiga oid turli oyatlar kelgan. Shulardan bittasida Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Innama yaftaril kaziba الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ Yolg'onni Allohning oyatlariga iymon keltirmaganlargina to'qiydilar deydi Alloh taolo. Ana o'shalar xuddi shular yolg'onchilardir. Ana yolg'on to'qish Qur'on ta'biri bilan aslida iymonsizlarning ishi ekan. Chunki Allohga iymoni yo'q, e'tiqodi yo'q, ishonchi yo'q odam Allohdan qo'rqmaydi, qiyomatdan qo'rqmaydi, gunohdan qo'rqmaydi, savob nimaligini bilmaydi, xohlaganicha yolg'onni gapiraveradi. Mo'min bandachi, Allohga iymoni bor bandachi, Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, har bir ishimni hisobini, kitobini qilib turibdi degan e'tiqodli odam bo'lsa, albatta yolg'on gapirmaydi. Yolg'ondan o'zini olib qochadi. Ana shu ma'noda, demak, yolg'on qattiq qoralanadi. Ulamolarimiz aytadilarki, yolg'on gapirishni bir necha sabablari bor. Ana bir necha sababga binoan odam yolg'on gapiradi. Birinchisi, o'ziga foydani jalb qilish niyatida, maqsadida yolg'on gapiradi. Borib birov bilan, misol uchun, savdo qilyapti. Savdogarga bu molingiz qayerdan kelgan deb so'rasa, o'zi o'tmas molini falon yerniki deb yaxshi mol chiqaradigan joyni nomini aytadi. Maqsadi nima? Shuni ko'proq sotib 3-4 chaqa ko'p foyda olay degan maqsad. Boshqa joylarda ham yolg'on gapirishga asosiy boislardan bittasi ana shu yolg'on gapiruvchi o'ziga foydani ko'zlash. Manfaatni ko'zlab, demak, yolg'on gapiradi. Aslida shu yolg'on gapirishini o'zi unga zarar ekanligini tushunmaydi. Zarar bo'lganda bu dunyoni ham zarari, oxiratni ham zarari ekanligini tushunmaydi. Yolg'onchi mana iymonsizligini aytib o'tiryapti. Yana ko'p gaplar keladi yolg'onning nimasida. Lekin men foyda ko'raman deb yolg'on gapirayotgan, bu dunyoni foydasini, pulini o'ylayotgan bo'lsa, aslida shu zarar. Chunki bir marta yolg'on gapirib birovni aldadimi? Tamom. O'sha odam borib hammaga aytadi,
o'zini tanish bilishlari ham bundan bir narsa olmay qo'yadi keyin. Agar rost gapirib turganda savdosi rivojlanar edi. Yolg'onligi uchun savdosi kasodga uchraydi. Bu bir. Ikkinchidan, yolg'on gapirib topgan pulini barakasi bo'lmaydi. Million million bo'lishi mumkin, na o'ziga yuqmaydi, na oilasiga yuqmaydi, na bola-chaqasiga yuqmaydi. Chunki yolg'on gapirib topgan. Shuning uchun bugungi kunda mana chet ellarda, g'arb davlatlarida yolg'on, aldamchilik to'lib toshgan, lekin o'zini bilgan, dunyoni ketidan yurgan, faqat dunyoni o'ylaydi. Tijoratim rivojlansin, savdom foyda ko'p keltirsin deganlar o'lib ketsa yolg'on gapirishmaydi. Maqsadi nima? Yolg'on gapirsam, meni xaridorlarim mendan yuz o'giradi degan tushuncha bor xolos. U xudoni, boshqani esida yo'q uni. Demak, aynan faqat dunyoni ko'zlagan odam ham, faqat pul kasb qilishdan boshqa narsani o'ylamagan odam ham yolg'on gapirmasligi kerak ekanda. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, yolg'on rizqni qirqadi. Yolg'on rizqni qirqadi. U olgan 3-4 so'mini ko'paydi deb xursand bo'ladi, pulini raqami ko'payadi. Lekin barakasi o'chadi. Ikkinchidan, halidaqa odamlar undan yuz o'girib, borib-borib savdosi kasadga uchrab, yolg'onchi sifatida chetga chiqib, butunlay ishi yurmay qolishi bor. Ikkinchi yolg'on gapirishni sabablaridan biri o'zidan zararini daf qilish. Men yolg'on gapirsam deydi, mendan zarar ketadi. Qandaydir bir noqulaylikdan o'zim qutulib qolaman degan maqsadda yolg'on gapiradi. Qilgan narsasini qilmadim deydi. Qilmaganini qildim deydi. Maqsad nima? Menga zarar yetmasin. Xo'jayinim so'kmasin, ha? Falonchi u demasin, pistonchi bu demasin deb o'zidan zararni ketkazish maqsadida yolg'on gapirar ekan. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Hech qachon yolg'on birovga foyda keltirmagan, birovdan zararni ham daf qilmagan. 1 2 3 4 marta daf qilganga o'xshab ko'rinishi mumkin. Lekin asli tagidan olib butun boshli hayotni tarozisini tortadigan bo'lsak, yolg'on hech vaqtida nima zararni insondan daf qilmaydi. Balki balo ofatni jalb qiladi. Shuning uchun ham Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, meni rost, menga rost narsa, sodiqlik obro'yimni tushursa, tushirgani deydi. O'zi unaqa bo'lmaydi deb qo'yadi yana. Yolg'ondan obro'yim ko'targanligidan yaxshiroqdir. Rost gapirib obro'yim tushsin, lekin yolg'on gapirib obro'yim ko'tarilmasin mana deydi. Ana shu haqiqat rostgo'ylikni, demak, jalb qiladigan narsalardan bo'ladi. Yolg'on gapirishning uchinchi sababi dushmanini qoralash maqsadida bo'ladi. Dushmanidan o'chara olmay yuribdi, uni yomon ko'rib yuribdi, ko'rgani ko'zi yo'q. Ana shuni boshqalarning oldida yomon qilib ko'rsataman deb uni bor haqida yolg'on gaplarni gapirib, uni aybi bo'lmasa ham aybi bor deb yoki bor aybini ko'paytirib, bittaga 10 tani qo'shib yomonlashga o'tar ekan. Bu ham yaxshi emas. Bu ham yaxshi emas. Shuningdek, ana shu yolg'onga sababchi bo'ladigan narsalardan biri ko'pchilikning oldida maqtanish. Rost gapirib hech kimni og'zini ochib qo'yolmayapti-da. Rost gapirsa odamlar kulmayapti yoki gapiga berilib quloq solmayapti. Keyin yo'q narsani to'qib, odamlarni o'zini e'tiboriga tortib, shuhratini oshirish, gapga ustaligini ko'rsatish o'shunga o'xshagan narsalar bilan borar ekan. Yolg'on, deydi ulamolarimiz, bir necha xil bo'ladi. Birinchi xili, eng asosiysi, aslida yo'q narsani to'qiydi. Yo'q o'zi yo'q, yolg'onchi to'qib gapiradi. Ikkinchisi, bor narsani orttirib, qo'shib chatib, yolg'onga aylantirib yuboradi. O'zi bor narsa bittami, ikkita gap bo'lgan, lekin unga 10-15 tani qo'shib, falon yerga boruvdik, falonchini ko'rdik. O'sha ko'rgani bor, to'g'ri. Lekin u yoqdagi gapi havo.
yoki aksincha bir yaxshi ko'rgan, yomon ko'rgan odamidan gapni eshitgani uni mazratini pastlatmoqchi, paranjini ko'rib deb andoqdadi deb turib bitta gapini aytadi-da, u yog'idan keyin ana keyin o'zi yomon ko'rgan odamni qoralashga ketadigan qo'shimchalarni qo'shib haligi odamni gapini nuqsonga uchratib yolg'on gapirishga o'tadi. Mana shu ma'nolardan demak, yolg'on nihoyatda og'ir bir musibat hisoblanadi. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yolg'onchilikka bolalarni yoshlik chog'idan o'rgatmaslikni paydan bo'ladilar va doimo ularga rost so'zlashni ota-onalarga, kattalarga tayinlaydilar. O'zaota barakot aytadilarki, "Iza qala shaxsun li sabiyyin ta'al u'tika va lam yu'ti shay'an kutibat lahu kadibatun." Bir katta odam kichkina bolaga bu yoqqa kelsanga bir narsa beraman desa-yu oldiga kelganda bermasa, ana shu odam uchun bir yolg'on yoziladi deydi. Nomoyi amoliga yolg'on yoziladi. Har bir yolg'on, u bolani aldadimi, kattani aldadimi, turli xil bo'ldimi, har bir yolg'on gapirilganda deydi boshqa bir hadisda, o'sha yolg'onchini qalbiga bitta dog' tushadi. Ikkinchisini gapirganda yana bitta tushadi. Uchinchisini gapirganda uchinchisi tushadi. Borib-borib qalbini mag'or o'rab qoladi. Xudo o'zi saqlasin bundan. Abdulloh ibn Amir radhiyallohu anhu o'zlari rivoyat qilib aytadilarki, "Men kichkina bolaligimda Rasul akram alayhisolatu vasallam bizni xonadonimizga keldilar, mehmon bo'ldilar. Shunda onam meni chaqirib, "Bu yoqqa kel, senga bir narsa beraman," dedilar. Bu gapni eshitganlaridan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam "Kesa nima berasan?" deb so'radilar. "Xurmo beraman," dedi onam dedilar. "Ha, yaxshi. Agar biror narsa bermaganingda sen yolg'onchilardan bo'larding," dedilar onamga dedilar. "Seni zimmangga bitta yolg'on yozilar edi," deb aytdilar. Ana yolg'onchilikdan bolalarni chetlatish ularni kichkinaligidan kattalarni namunaviy harakati bilan gap so'zlari bilan bo'lib borishi zarurligini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari bayon qilib bergan ekanlar. Hazrat Abu Bakrdan kelgan rivoyatda aytiladiki, "Innal kizba mujanibun lil imani." Yolg'onchilik iymondan chetdagi narsadir. Juda og'ir musibat bu. Demak, yolg'onchilik bilan iymon bir-biriga birlasha olmas ekan. Chetda bo'lar ekan. Shuning uchun mu'min musulmon odam iymonim salomat bo'lsin, yaxshi bir holatda yuray desa, yolg'onchilik qilmasi kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarda aytadilarki, "Ayatul munafiqu thalath: iza haddasa kazaba, iza va'ada akhlafa, iza utmina khana." Munofiqni belgisi 3tadir. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa xilof qiladi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi. Mana shu 3 sifatni o'zida mujassam qilgan odam munofiq bo'lar ekan. Ularning ichida yolg'on bittasi ekan. Demak, yolg'onchilik munofiqlikning 3dan 1 ekan. Yolg'onchilik munofiqlikning 3dan 1 ekan. Juda ham bu narsadan hazir bo'lish kerak. Hech qachon yolg'on gapirmaslikka harakat qilish kerak. Ana shu tariqa bizning dinimizda boshqa dinlar, tuzumlar, ta'limotlardan farqli o'laroq bu axloqiy nuqsonni, katta bir ma'naviy jinoyatni juda qattiq qoralanib kelinadi. Ulamolarimiz aytadilarki, yolg'on gapirish gunohi kabiradir. Xususan Ibn Hajar va Zahabiy rahmatullohi alayhimolar qattiq ta'kidlab aytganlar. Yolg'on so'z gunohi kabiradir. Ya'ni katta gunoh hisoblanadi, kichkina gunoh emas. Katta gunoh. Agar yolg'on Alloh taolaga nisbatan bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vasallamga nisbatan bo'lsa, ular halol qilgan narsani harom,
harom qilgan narsani halol deyishlikka o'tadigan bo'lsa kufr bo'ladi deydilar. Payg'ambarimiz alayhisalatu vasallam aytadilarki, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Kim qasddan meni nomimdan yolg'on gapirsa, do'zaxdagi o'rniga tayyorlanaversin. Shuning uchun bu ma'noda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Qur'oni Karimda kelgan har bir oyatni birortasini ishonmayman bunga yolg'on bu degan odam tamom. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytmagan narsani aytdi deb hadis deb ishini bitirib ketadigan odam bo'lsa bu ham tamom. Chunki haligi hukm bor. Ana oddiy mu'min musulmonlarga, oddiy kishilarga yolg'on gapirish esa gunohi kabira hisoblanadi. Bunga ulamolarni barchalari ittifoq qilganlar. Ana bunga mu'min musulmon bandalar nihoyatda ehtiyotlik bilan qarashlari kerak bo'ladi. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man kazzaba fajara va man fajara dakhala an-nar." Kim yolg'on gapirsa, fisq-i fujur qilgan bo'ladi. Fisq-i fujur qilgan do'zaxga tushadi. Alloh o'zi saqlasin. Chunki yolg'on yolg'on. Jamiyatdagi yaxshiliklarni xuddi olov yamlagandek yamlab yo'q qiladigan narsadir. Yolg'on faqat yolg'onchining o'zigagina zarar keltirmaydi. Yolg'onini eshitganga zarar keltiradi va u orqali mahalla, ko'y, jamiyat, butun el, yurt, insoniyatga zarar keltiradi. Bir og'iz yolg'onni kasofati hammaga uradi. Qayerda yolg'on tarqasa, o'sha yerda baraka bo'lmaydi. Odamlarning o'rtasida ahillik, inoqlik qolmaydi. Hamma narsa, demak, yomon tarafga burilib ketadi. Alloh taoloning o'zi bundan saqlasin. Ana shu e'tibordan, demak, yolg'onni bizning dinimizda nihoyatda qattiq olinganligini biz yaxshi tushunishimiz kerak. Yolg'on katta gunoh bo'lishi bilan birga undan ham kattaroq zarar keltiradigan holatlarda istisno tariqasida dinimizda yolg'on ishlatishga ruxsat berilgan. Ya'ni yolg'ondan ko'ra zarari jamiyatga, mu'min musulmonlarga katta bo'ladigan 3 ta holat bor. Mana shu 3 holatda yolg'onga shartli ravishda qisqa bir chegarani ichida ruxsat berilgan. Shulardan biri urushib qolgan taraflarni yarashtirish uchun. Mu'min musulmonlar o'zi aslida urushishlari kerak emas, lekin istig'jon holat har xil urush janjal chiqib urushib qolishdi. Arazlab qolishdi. Arazlashini gapi shu yolg'on gap. Nimadir bo'lgan, oralardan gap o'tgan. Janjal, adovat qo'zildi. Shunda shu taraflarni yarashtirib qo'yish uchun yolg'on gapirsa ruxsat bor. Yolg'onni lekin faqat yaxshilikda gapirish kerak. Maqsad ikki tarafni yarashtirib qo'yish. Borib, sizlar urushib qolganingizlar, men hech ishonmadim, chunki sizlar bir-biringizlar men yaxshi edinglar. U siz yomon ko'rayotgan odam sizni men doim maqtaganini eshitganman degan va o'xshagan gaplarni gapiradi. Bilmadim, men bir shaytonmi yo birorta odam sizlarning oranglarni buzdimi? Bo'lmasa meni tushunchamda hech urushishinglar kerak emas edi. U odam hozir ham sizni bir narsa deyotgani yo'q deb ikki tarafni ham nima qiladi? Yumshatadi. Yaxshi gap gapiradi. Yaxshi gap gapirib, yumshatib, ichida shunaqa yo'q gap bo'lishi mumkin. Lekin maqsad nima? Maqsad shu janjallashib qolgan, bir-biridan ko'ngli qolgan tarafni ko'nglini isitib avvalgiday bir do'st, yor, birodar qo'yarish. Agar shu bo'lmasa, ikkita odam urushsa, shu ikkita odamning orqasidagi oilasi, urug' aymog'i, qabilasi hammasi urushadi. Shularni urushi davom etaversa, shuningga aylanadi.
Hop, bu yerde biz iki defa bile ketti. Bu yerde iki tersi olursa onun arkasından yine ketedi. Ana şunun akıbatı da cemiyet fakat birbirinden uç aradığından todalarına eğlenip kaladı. Bunun yamanlığı maç taraftan. Şunun için dinimizde ruhsat verilgen. Mayli, yalganı özü yamanlarsa, bir de karalengenlerse, lakin bu ondan hem yaman. Şunun için düzeltiş manası da, bunların yaraştırılış manası da yalgan yapılışıya ruhsat. İkincisi, uruşta. Uruş boptırıp da, düşman bastırıp kegen, kırgın barat, cenk. Lekin bir ağız, iki ağız, öşü düşmanla yalgan işlese yengilerdi düşman. Vatanını, azatlığı, himaye kılınadı. Ahalini, hürriyeti, himaye kılınadı. Düşman, dert buladı. Ana şunu, demek, düşmanını def kılış, vatanını himaye kılış, öz halkını müdafaa kılış maksadı bilen düşmanga yolgan yapılışı ruhsat verilgen. Handak vuruşu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özleri şu nesini kolle gelirler. Düşmanlar uğrat durup da Medine-i Münevvere kamalda kalan, naha ayette ağır halet, şimdi Allah'ın bir hikmeti bilen bir adam, ben Müslüman oldum deyip hep kaldı. Yani Müslüman oldu. Şunun için onun Müslümanlığını nereye taraf bilmeydi. Resulullah oturdu derler, yaşı sen Müslüman olsan yani bir iş var. Ne mi iş? Savab buladı cüde, sen sekiyin barginde anolurge. Havar alıp, körüp, hüttü bilmegendeyip olup, onlarını korkutu. Bana o Yahudiler sizlerden birleşken eken, vade verişken eken, Müslümanlara karşı biz içkeriden daf kılamızdır. Yani hazır aynı şey kaptı degen. Dip, hepsini örgütkenler. Haliki adamın barıp, Yahudilerle bir yapırıp, Kureyşlilerle bir yapırıp, iki oğlarını uruşturup koyup, ahire ne kadar bunlar bomaydı deyip, turuş çıkışıp gitken. Manaşındaki haletlerde demek, yalgan yapırışını ruhsatı bırakken, bu ikinci tarafı buladı. Üçüncüsü, er hatınını yaraştırış için. Er hatın birbiri bilen, alakalarını düzeltiş için ham yalan yapırışları da ruhsat var. Bu ham haligi manada. Fakat yakşı manada. Haddan aşmazdan. Er hatının arasındaki münasebetler şuna kabul edildi. Cencel tez çıkıp duradı. Çünkü daim birbiri bilen turgandan keyin kepçiliği buladı, asabileşiş buladı, başka buladı. Bu halat var. Ana şunda bir hatınını demek katçığı kattığına çıkandı, eğer bir iki ağız yalgan yapırıp onu yuparsa ruhsat. Aksinçe ayol ham yerine şuna kadar aralarını tüzeltip alış için bir iki ağız yalgan yapırsa ruhsat. Çünkü bu olmasa ailelerinin turgulluğu olmayı. Müstahkamlığı kalmaydı. Ana şu manada demek bizni dinimizde aile azaları, eri hatırlarının arası da ailenin müstahkemliğini saklaş maksatı da hem yalgan yapırışka ruhsat verirgen. Şimdi yine bitti. Nerse var? Onu hop, Arapçası da ma'ariz deyledi, ta'riz deyledi. Bir yapını yapıradı da iki mananı kötüredi. Şunaka gaplarını işletiş bilen yolg'on gapirmasdan qiyin holatdan qutulib ketishga ruxsat bor. Qiyin holatdan qutulib ketish uchun ikki ma'noni ko'taradigan gapni gapiradi. Gapni eshitgan o'ziga keragini shu deydi, lekin gapirgan u emas, men boshqa narsani aytganman degan ma'noda gap bo'ladi. Mana shunaqa holatlar bo'lgan. Misol uchun bir vaqtlarda İslam alamında katta bir fitne bo'lgan, Kur'an-ı Kerim'ni mahluk deyiş hamma uchun majburiyat qilib, ulamolarni majburlab ko'pchilikni ichida savolga tutib, mahluk desa qo'yib, yo'q desa oborib qamab urib shunaqa holatlar bo'lgan. Shunda Imom Shofiyni olib kelishgan. Olib kelib, taftishlar keyin taftish qilib, qani siz aytingchi, nima bu? Qur'on, Injil, mana Allohning kalomlari mahlukmi, mahluk emasmi? Deganda, mana u tarovini aytyapsizlarmi? Deganlar. Ha, desa, bu mahluk deganlar. Ular endi o'sha Qur'on, Injil, Tavrot, Zaburni mahluk dedi deb xursand bo'lib ketishgan Imom Shofiy panjalarini aytganlar.
Shu bilan u kishi yolg'onchi bo'lmaganlar, lekin tahdiddan, qamoqdan, kaltakdan qutulib qolganlar. Mana shunga o'xshagan mashhur hodisalar bor islom olamini tarixida. Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafiy degan juda katta bir zolim askarboshi o'tgan. Umuman borgan yerida zulmni juda qattiq odamlarga o'tkazgan. Bir og'iz so'z uchun ham ko'pchilikni boshini olib tashlaydigan holatlari bo'lgan. Ana shunda sahobiylardan biriga o'zi do'q qilib so'ragan. "Men haqimda nima deysan?" degan. "U kishi sen qosidsan" deganlar. "Qosidsan" deganda Hajjojni atrofida turgan nima hoshiyalari, odamlari, barakalla barakalla, mana sizni qosid dedi ya, bu odil deganida, odil deganida deyishgan. Nima Hajjojni o'zi ilmli odam bo'lgan, ha, sallar sodda, bu mani zolim deyapti. Chunki qosid so'zi arabchada ham odil ham zolimni ishlatadi, lekin ishlatgan yeriga qarab belgilanadi. Ana o'z sodda odamlar shuni tushunishmagan, lekin bu bilgan. Sizlar odil deb tushunyapsizlar, lekin aslida bu mani zolim deyapti hozir. Degani haligi kishini sharofatidan, keyin zakovatini zo'rligidan jazolamasdan qo'yib yuborgan. Mana shunaqa holatlarda deydi ulamolarimiz, yolg'ondan qutulish uchun shunaqa ikki ehtimoli bor. Gaplarni gapirishi mumkin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari aytgan: "Inna fil ma'arizi lamanduhatan anil kizbi." Shunaqa ta'riz qilib, ishora qilib gapirishda yolg'onchilikdan qutulishning maydoni bor deganlar. Yolg'onchilikdan qutulishni maydoni bor. Hazrati Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallam bilan Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu hijrat qilib ketayotganlarida begona odamlar yo'lini to'sib chiqishgan. Abu Bakrni tanishar ekan haligida. "Hay Abu Bakr, oldingdagi kim?" desa, "Yo'lboshchim" deganlar. "Hodiy." "Yo'lboshchim" deganda ular yo'l ko'rsatib ketadigan odam deb tushunishgan. Hazrati Abu Bakr "Meni hidoyatchim" degan ma'noni aytganlar. Agar "Meni payg'ambarim" desalar, ular darrov ushlashar edi, chunki ularning boshiga katta mukofot e'lon qilingan edi. Shuning uchun qutulish ma'nosida "Meni yo'lboshchim" deganlar. Ular yo'l ko'rsatib ketadigan xodim deb tushunishgan. Hazrat Abu Bakr hidoyatchi, menga oxiratni, saodatni yo'lini ko'rsatuvchi payg'ambar degan ma'noni iroda qilganlar. Mana shunga o'xshagan demak holatlarda yolg'ondan qutulish uchun mana shu gaplarni aytishda ham shariatimizda ruxsat berilgan. Endi mana shu yolg'onni zararlari nihoyatda ko'p. Mana 167-ta oyatda kelgan deyapmiz, qancha-qancha hadislarda kelgan. Har biridan shu yolg'onni bittadan zarari chiqaveradi. Mana yolg'on iymonga zid narsa. Biz aytib o'tgan narsalarning ichidan yolg'on munofiqlikni 3dan biri. Yolg'on do'zaxga olib boruvchi omillardan biri. Yolg'on insonni sharmanda qiladigan omillardan biri. Yolg'on rizqni kamaytiradigan narsalardan biri. Yolg'on Allohni g'azabiga uchratadigan narsalardan biri. Va hokazo zararlarini sanasak ko'payib ketaveradi. Xo'p, endi biz oddiy mo'min musulmonlar yolg'ondan qutulish uchun nima qilishimiz kerak? Albatta, hozir biz yolg'on gapirmaymiz deya olmaymiz. Yolg'on bor ichimizda, yuribdi, o'zini ishini qilyapti. Haligi aytib o'tgan oqibatlarning hammasi o'zimizda bor. Shuning uchun dastlab biz iymonni mustahkamlashimiz kerak. E'tiqodni mustahkamlab, Alloh taolo meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Yerkamda turgan farishtalar har bir og'iz so'zimni yozib turibdi. Qiyomat kuni javobini beraman degan e'tiqodni kuchaytirishimiz kerak. Keyin yolg'on gapirib qo'ysak, darrov istig'for aytib, o'zimiz o'ylaylik, nima sababdan yolg'on gapirdik? Ha, bir foydani ko'zlab yolg'on gapirgan bo'lsak, shuni teskarisini qilaylik. Bu foyda menga hech foyda bo'lmaydi, men o'ylagan narsa. Bu qaytib zarar bo'ladi, ha? Shuning uchun men ikkinchi bu gapni gapirmaydim.
maqtanchoqlik ma'nosida ko'pchilikni ichida o'zimni ko'rsataman deb yolg'on gapirgan bo'lsak, uni teskarisini qilaylik. Mana shunga o'xshab, o'zimizni qilayotgan ishimizni taroziga solib ko'rib, yolg'ondan qochishni yo'llarini o'ylashimiz kerak. Men o'zim birovga yolg'on gapirib, bu kishining ko'nglini xira qilgan bo'lsam, o'ylayin. Bittasi yana kelib, meni ham ko'nglimni xuddi shuna qilib xira qilishi mumkin. Demak, menga o'zimni qilganim qaytadi. Shuning uchun qo'y, men o'zimga yomonlik qilmay, shuning uchun bu kishiga ham yolg'on gapirmayin, tinch yuray degan ma'noni qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda inshaalloh bu albatta bir kun, ikki kun, bir oy, o'n kunda bo'lmaydi. Sekin-sekin bo'lsa ham biz mana shu botqoqdan chiqishimiz kerak. Hamma suhbatlarimizda aytayapmiz, biz mo'min musulmon, ummati Qur'on, ummati Muhammadni boshqalardan farqimiz shuki, eshitgan haqiqatni tushunganimizdan keyin amal qilishga o'tamiz. Mana hozir yolg'on to'g'risida bir muddat, bir qancha vaqt gaplashdik. Oyat eshitdik, hadislar eshitdik, ulug'larimizning gaplaridan eshitdik. Hazrat Umarning gapini aytib berdim, yana bir gap ham aytib beray. Ulug'lardan Sa'id ibn Zayd degan zot ka bir arvo degan ayol qo'shnisi da'vogarlik qildi. Hovlisidan. Hovli talash bo'libdi, yer talash. Yer talash bo'lib haliga ayol husumatchilikni 100%ga chiqarib, bu odamning yerini meniki deb da'vo qilib turib qoldi. Janjal ko'tarilibdi, har xil odamlar aralashgan. Haliga ayol shu batarillik qilib, baqir-chaqir qilib turibdi. Shunda Sa'id ibn Zayd rahmatullohi alayhi aytibdilarki, "Ey birodarlar, shu ayolni qo'yinglar. Qo'yinglar, shu nima desa shu bo'lsin. Men Rasul akram alayhissalotu vasallamdan eshitganman. Kim nohaqdan birovni bir qarich yerini oladigan bo'lsa, qiyomat kuni unga 7 qavat yerni hammasi bo'yniga tavqilanat bo'ladi" deganlar. Shuni eshitganman, men bundan talashmayman. Allohim, Allohim, agar shu ayol yolg'onchi bo'lsa, ko'zini ko'r qilgin, qabrini hovlisida qilgin. Allohu akbar dedilar. Bir muddat o'tdi deydi roviy. Men o'sha Arvo ismli xotinni ko'rdim, devorlarni ushab, tentirab yurgan ekan, dovdirab. Ko'r bo'lib qopti deydi. Devorlarni ushlab-ushlab, mashina qilib, yo'lini topolmay yuribdi-yu. Ha, men Sa'id ibn Zaydni duoyi badiga uchraganman deb yuribdi, og'zida gapiryapti deydi. Bu haqiqatni ko'rdim deydi. Keyin eshitsam deydi, bir kuni hovlisida yurib ketyotib, hovlisida quduqqa tushib ketibdi, quduqqa ololmasdan o'sha yerga ko'mishib qo'yibdi deydi. Mana yolg'onning oqibati. Bir qarich yer olgandir, ikki qarich yer olgandir, yolg'on gapirib oldi. Birovni mulkini oldi. Shuning uchun haligi pokiza zotni Alloh taolo duosini qabul qildi. U ko'r bo'ldi va quduqqa tushib o'lib, qabri o'zini qudug'i o'ziga qabr bo'ldi. Ya'ni chiqarib bir yuvib tarab ko'mish olmadi. Bunaqa holatlarni biz hammasini yodda tutishimiz kerak-da, halinda qilib o'zimizni tarbiyalashimiz kerak. Oson inshaalloh sekin-sekin hammasi yuzaga chiqadi. Bugungi kunda mana shunaqa holatlar bor. Tijoratchilarimiz hammalari kelishadi. Yolg'on gapira olmayapmiz, boshqa bo'lmaydi. Ayniqsa roza, roza bizga shu narsa. Rozani o'zida yolg'onchilikni tark qilishni buyuk omili bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Kim yolg'on gapirishni va unga amal qilishni qo'ymasa ekan, tark qilmasa ekan, uni taomiyu ichimligini tark qilishda Allohning hech qanday hojati yo'q deydi. Demak, roza tutib o'zimizni oziq-ovqatdan, shahvatdan tiyish paytimizda yolg'ondan ham tiyish bizning burchimiz. Bir oy shuna qilib yursak, inshaalloh keyin ketdi, yaxshi bir holatga erishamiz. Rozaning mohiyatlaridan bittasi shu o'zi. Rozaning mohiyatlaridan bittasi shu yolg'onchilikni tark qilish uchun bizda bir mavsum. Bir mavsum. Ertalab niyat qilib, oziq-ovqat, ichimlik, shahvatdan o'zimni tiydim degan niyatga, yolg'onchilikdan ham tiydim degan niyatni qilaylik. Kun bo'yi hech yolg'on gapirmay yuraylik. Bir oy shunaqa qilganimizdan keyin inshaalloh bizda
yolg'onchilikdan qochishni buyuk bir malakasi hosil bo'ladi va bu albatta nihoyatda yaxshi bir holat, hammamiz uchun quvonch kasb qiladigan demak ish bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni yolg'onlikdan, yolg'onchilikdan o'zi asrasin. Bu balo ofatdan qutulishimizni nasib qilsin va mana shu yolg'onchilikdan qutulib hayotlarimizga baraka, xayr kirishini Alloh taolo o'zi ta'minlagan bo'lsin. Savol: ba'zi qori akalarimiz ashulani harom deyishadi. Chindan ham shundaymi? Ashulla kuy, qo'shiq ma'nosi agar besharm bo'lsa, odobsizlik islom ta'limotiga to'g'ri kelmasa, hamma ulamolar haromligiga ittifoq qilishgan. Endi bir qancha hadis shariflarda rivoyatlar kelgan. Ularda nikoh to'yida, xatna to'yida, shunga o'xshagan munosabatlarda payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlarida ham, sahobalarning davrlarida ham odob, axloq doirasida shijoatga chaqiruvchi, vatan muhabbatiga chaqiruvchi, ba'zi bir islomiy axloqlarga chaqiruvchi baytlar aytilganligi, ohanga solinganligi to'g'risida rivoyatlar bor. Hadis va hayotni 13-chi juzi nikoh kitobi bo'lsa, mana shunda men ularda o'sha kitobda kelgan, asl kitobda kelgan bir nechta hadisni batafsil sharh qildim. Mana shu borasida ulamolarning o'rtasida ixtilof bor. Ba'zi birlari bo'lmaydi deydi, ba'zilari bo'ladi deydi. Ixtilofli narsa. Bunday paytda, demak, har kim o'zini mazhabini aytganini olib, ulamolardan bir tarafini olib, ikkinchisini qo'ysa aybdor bo'lmaydi. Lekin orada urush janjal qilib, janjal qilmaslik kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam haqida rivoyat qilib, Rubayya bint Muawiz radhiyallohu anha aytadilar: "Mani to'yim kuni, ya'ni nikoh to'yim kuni Rasululloh uyimga keldilar, ko'rpachamning ustiga o'tirdilar. Ikkita qiz, demak, mani otalarimni maqtab qo'shiq aytishardi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni kirganlarini ko'rgandan keyin ulardan bittasi baytiga va fina nabiyyun yunbi'u an ghadi deb bayt qo'shdi. O'zidan qo'shibdi. Ichimizda bir payg'ambar bor, ertangi kunning xabarini aytadi dedi. Ertangi kunning xabarini aytish Rasulullohga, o'zlari u yo'q, unaqa g'ayibni aytmayman man dedi. Shuning uchun da'i hada dedilar Rasululloh qizga. Yo'q, buni aytma dedilar. Lekin avvalgilarini, demak, indamay eshitdilar. Shunga o'xshagan bir qancha rivoyatlar bor. Oysha onamiz radhiyallohu anha qora tanlik kishilarni hayit kuni, demak, o'yin qilganlarini Rasulullohning yelkalariga jag'larini qo'yib turib ko'rganlar. Unda qarab bo'ldimi, to'ydingmi deganda yo'q deb turganlar, qachon bo'ldi deganlarda kirib ketganlar. Hayit kuni Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning xonadonlariga Hazrati Abu Bakr kirsalar, Rasululloh boshlarini burkab yotibdilar u Oysha onamizning oldida ikkita qiz doira chalib, demak, qo'shiq aytishyapti. Hazrati Abu Bakrning achchiqlari chiqib, do'qib qolganlarida Rasululloh boshlarini ko'tarib, qo'y ularni. Har bir qavmni bayrami bor. Bugun bizning bayramimiz deganlar. Mana shularga suyanib ba'zi ulamolar, demak, adob axloq doirasida bir oz mana shunaqa narsalar bo'lsa joiz, ruxsat degan. Yana ancha ko'p rivoyatlar bor. Rivoyatlar bor. Ana shuni e'tiboridan, demak, ruxsat berganlar bor. Bir taraflama, qo'yaver, hammasi bo'ladi deysam noto'g'ri. Bir taraflama, hech ting etgan ovoz ham joiz emas. Kim uni eshitsa quloqiga qo'rg'onsin quyilar deysa ham to'g'ri emas. Tushunarlimi? Buni yana aytaman, tahlil qilib, ilmiy ravishda yozilgan. Men hozir sizlarga yengil, ko'pchilik tushunadigan iboralar bilan qisqa qilib aytib berdim. Savol: naskini ustidan masx tortsa bo'ladimi? Naskini ustidan masx tortsa bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi.
Bu narsani ba'zi bir odamlar noto'g'ri tushuncha orqalidan chiqarishgan bizni mazhabni e'tiboridan. Hadisi sharifda javrabga masx tortish to'g'risida bor, javrab degan narsaga. Endi uni o'sha javrab qaysi desa, mana shu hozirgi oyog'imiz ko'rinib turgan paypoqimizni aytishyapti. Aql bilan o'ylab ko'raylik, shu paypoqlar qachon chiqdi? 1500 yil oldin bormidi shu paypoq? Yo'q, yaqinda chiqdi axir. Yaqinda ham biz men o'zim ham paytava o'raganman etik kiyib. Juda katta odam emasman men yosh ma'nosida. Paypoq yaqinda chiqdi. Bu yaqinda chiqqan narsani 1500 yil oldin aytilgan hadisdagi narsa shu deyish umuman to'g'ri kelmaydi axir. Shuning uchun men o'sha hadis va hayotni tarix kitobida yozdim. Eski lug'at kitoblaridan qarab, Sahihul Jawhariydan boshqadan o'sha javrab degan so'z nima? Deganini bahs chiqdi. O'sha vaqtdagi 1500 yil oldin javrabni nimaga aytishardi desa, bizni tushunishimiz uchun hozirgi kundagi ruslarning piymasi, valinka deyilishadi-yu. Kigizni urib-urib qatirib, oyoq kiyimi qilishib olgan. Ana shu o'shunga to'g'ri kelar ekan. Mana shu gap. Shuning uchun paypoqqa mas tortishni bizni mazhabda joiz emas deyiladi. Mana bu paypoqqa u haliga nimada kelgan, u boshqa narsa. Agar o'shunaqa bo'lsa tortaversin, marhabo. Savol. Eri bedarak ketgan ayol qancha muddat kutishi kerak? Eri bedarak yo'qolgan ayol qancha muddat kutishi kerak degan savolga bizni eski hanafiy kitoblarimizda erini tengdoshlari bo'lib ketgancha ba'zi joylarda 90 yilni aytishgan. Va shunga o'xshagan muddatlarni aytishgan. Hozirgi zamonning ulamolari albatta bu vaqtda axborot vositalari qiyinlanadi. Yo'qolgan odamni izlab topish mushkul edi. Shuning uchun bu masalani bir qayta ko'rsak deb ko'rishib, qarasa moliyaviy mazhabda 4 yil birov yo'qolib qolsa, izlab topishga harakat qilib, daragini topolmasa, keyin hozirga murojaat qilib, masala bo'ldi deb ular bu narsani o'rganib, haligi ayolga bo'ldi endi u kishidan mutdi o'zing, siz endi bugundan bitta saqlab, bittasidan keyin sochsangiz bo'laveradi desa bo'ladi degan xulosani aytishgan. Bu moliyaviy masalani demak gapiga asos. Savol: lizing va akkreditiv mumkinmi? Lizing deganda, agar lizingni tushunchasi bir odam bir asbob-uskunani sotib olmoqchi bo'lsa, lizing beruvchi taraf o'sha narsani sotib olib, o'ziga mulk qilib turib, keyin ustiga ustama qo'yib, agar istagan odamga sotsa, va undan pulini bo'lib-bo'lib olishni kelishsa bo'ladi. Savol: mardikor ayollarning shariatdagi hukmi qandoq? Bu savolga to'g'ri savol. Aslida mardikor ayollarning erkaklarini holi xudoning oldida qandoq bo'ladi deb so'rashgan. Aqidasi: ayollarni shu holda tushishiga erkaklar aytdi. Manda ayollar keldi, shu majlisda o'zlari qoldi. Yerim deydi, ko'zlar ko'rmadi deydi, ishni saqlamaydi deydi. Boshqalarni ayol topib beryapsa ham bor, chiq deyapti deydi. O'zim shaxsiy gaplashmayman. Bu axir nomus millat uchun ham shariatda ayolni barcha sarf xarajati erkakni zimmasidagi vojib. Er xotin bo'ladigan bo'lsa, erkak xotinni turar joy bilan, kiyim kechak bilan, oziq ovqat bilan, dam olishi uchun, davolanishi uchun, ta'lim olishi uchun va hayotini tekizish uchun barcha sarf xarajatlarni ayollar berishi vojib. Buni qilgan erkak tarki vojib qilgan sifatida Allohning huzurida gunohkor bo'ladi. Hech qayerda ayol narsa topib kelsin degan gap yo'q. Ayol shunday ayollar nima qilib uyda o'tirib top kelmagan desa haqi bor.
Esamaz deyiş gerek şu. Şayet şu hafına ayağını vermek. Şunun için ayağlar hazırlığınızda mantıl olur diyetlen olsa, ayağın katafatlarını tutur diyetlen olsa, o namız koyetlen olsa, bu avvara erkeklerine olur. Erkeklerinin namızı, erkeklerine erkeklik derecesine düşkenlerini belgisi zaten. Ayağını çıkarmasın gerek. Sen otur, ben sana bakamam deyiş gerek. Axloq ilmi ulamolari, mashoyixlarimiz g'iybatni o'z istilohlari bilan ta'rif qiladilar. Imom Jurjoniy aytadilarki, g'iybat g'oyib kishini o'zi yomon ko'rgan narsalar bilan eslash deydi.